Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Odilboy. Bugun bu videoda o'sha o'zimni rang ko'taradigan telefonim Infinix GT30 Pro, bu hech qanday reklama emas. Bu telefonni birinchi chiqqan payti yangiligida patchga kirib qo'yganman. Videoni vaqtim borligida oldim. Agar sizlarga qiziq bo'lsa, qanaqa fishkalari, nimasi qiziq, yaxshimi ishlayaptimi, hozir ham o'xshab bo'ladimi deb savollar bo'lsa komment yozib qoldiringlar. Albatta taklif qilaman. Telefon yaxshi olganimga 1 yildan o'tyapti уже. G'alobdan ham misollar bularni oppoq g'alob sarg'ayib qolgan. Lekin ishlashi juda cho'tki, zo'r. Savollar bo'lsa yozib qoldiringlar, albatta taklif qilamiz. Keyingi videoda qanday o'yinda qanday holat bo'lishini videosini qo'yaman. Albatta kuzatib boring. Like, obuna bosish esdan chiqmasin. Hammaga rahmat. Videoda hammasi bor. Bitta ko'rib olishinglar mumkin. Ko'rib turganinglarda ekran tez Gersi prizi 44 Gz juda yaxshi, silliq ishlashi. Bu telefon bir PUBG emas, kamerasiga ham juda tiniq, 1.8 megapiksel ko'rib turibsizlar. Video 4K olmish FPS oladi. Kunlik hayotda ishlatishga ham qulay telefon. O'zlari ko'rib turavering. Весела слово, я не напишу своей музе ни слова. Весела слово, я не напишу своей музе ни слова. Такую, как ты, я не найду. Ты мой океан и мой веселье. Подобная магия я не найду. 100 причин познать и любить дверь. Все, что происходит, мне порой не нравится. Сам я горевал и исполнял по пятницам. Так как расстаться, приступаю к записи. Остановлюсь, я запишусь, если понравится.